Men doimo tahoratli bo'lib yurishni istayman, lekin afsuski, buning iloji yo'q. Savolim shundan iboratki, men tayammum qilib yursam, tayammumning qonun-qoida va shart-sharoitlari qanday bo'ladi? Doimo tahoratli bo'lib yurish juda fazilatli ish. Bu fazilatli ish bo'lishi bilan birga hozirgi kunlarimizda nihoyatda oson ham ish. Ammo ba'zi bir holatlarda tahoratli bo'lish ma'nosida suv ishlata olmay qolgan paytlarda tayammum qilishga ruxsat berilgan. Tayammum so'zi lug'atda qasd qilish ma'nosini bildiradi. Shariatda esa Allohga qurbat niyatida poklovchi tuproq moddasini maxsus sifat ila ikki qo'l hamda yuzga surtish tayammumdir. Alloh subhanahu va taolo Maida surasida tayammum qilishga ruxsat berib, quyidagilarni aytgan. Auzu billahi minash shaytonir rojim. فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ مِنْهُ Ya'ni suv topa olmay qolsangiz, biz tayammum qilinglar toza tuproq ila biz yuzinglaringizga va qo'llaringizga o'sha tuproqdan surting degan. Ana betahorat odam musofir bo'lsa shahardan tashqarida bo'lsa, suv ishlatish imkonidan uzoqroqda bo'lib, 1 mil miqdorida, ya'ni 1850 metr atrofidagi uzoqlikda bo'lib, u suvni topa olmasa, tayammum qilsa ruxsat beriladi. Shuningdek, bemor kishiga ham agar u suv bilan tahorat qilsa, kasalligi ziyoda bo'lib ketish yoki kasalning tuzalishi orqaga cho'zilish xavfi bo'lgan paytlarda tahorat o'rniga tayammum qilishga ruxsat beriladi. Shunga o'xshash o'ta qattiq sovuqda suv ishlatish xavflik biror a'zosini talafot ko'rish xavfida bo'lsa yoki suv boru uni olishga asbob yo'q bo'lsa yoki suv boru uni yo'lida bir yirtqich hayvonmi yoki dushmanmi turgan bo'lgan holatlarida ham tayammum qilishga demak ruxsat beriladi. Ana tayammum qilmoqchi bo'lgan odam tuproq jinsidan bo'lgan narsaga yoki tuproqqa qo'lini urib turib avval yuziga surtadi. Yana bir urib turib chig'anoqlari bilan ikki qo'liga surtadi. Mana o'sha tayammum bo'ladi. Ana shu narsa Alloh subhanahu va taolodan bandalariga mehribonchilik tariqasida yengillik yaratish uchun berilgan ruxsatdir. Bundan mu'min musulmonlar foydalanishib nochor holatlarga, noqulay holatlarga tushib qolganlarida tahoratning o'rniga tayammum bilan ish ko'radilar.